Hurmatli majlis ishtirokchilari, hozirgi vaziyatda bizning oldimizda muhim vazifa turibdi. Bu ham bo'lsa, qanchadan qancha mashaqqat va qiyinchiliklar bilan qo'lga kiritilgan mustaqilligimizni yanada mustahkamlash, huquqiy demokratik davlat va erkin fuqarolik jamiyatini rivojlantirish, taraqqiy topgan davlatlar qatoriga kirishga erishishdir. Tez sur'atlar bilan o'zgarib borayotgan bugungi davr mamlakatimizni demokratik yangilash, modernizatsiya qilish, uni iqtisodiyotini raqobatbardoshligini oshirish yo'lida boshlagan islohotlarimizni tizimli va izchil davom ettirishni talab etadi. Shu nuqtai nazardan fraksiyamiz O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati raisining taklifi va Senat kengashining O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifa va vakolatlarini vaqtincha O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga yuklash to'g'risidagi qarorini oqilona yondashilgan deb hisoblaydi. O'tgan davr mobaynida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarda davlat dasturlarining O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan qabul qilingan qaror va farmonlarning o'z vaqtida samarali ijrosini ta'minlashda Shavkat Miromonovichning o'zlarini bosh-qosh bo'lib turganligini bugungi kunda hammamiz yaxshi bilamiz. U kishi har bir masalaga o'ta mas'uliyat bilan qaraydigan, talabchan, fidoi rahbar sifatida tanilgan. Shuni alohida ta'kidlashni xohlar edimki, Shavkat Miromonovich boshligida hukumat tomonidan ijtimoiy sohaga bu soha oldida turgan muammolarni o'z vaqtida yechishga, ayniqsa ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lgan aholi qatlamlarini qo'llab-quvvatlashga birinchi vazifalardan deb qarab kelinmoqda. Buni bizning joylardagi elektoratlarimiz doimiy e'tirof etib keladi. Barcha yo'nalishlarda hukumatimiz tomonidan amalga oshirilgan va davom ettirilayotgan islohotlarni o'z natijasini berayotganida bugun barchamiz guvohi bo'lib turibmiz. Shu bois O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifa va vakolatlarini vaqtincha O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga yuklatilishini O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi fraksiyasi qo'llab-quvvatlaydi va sizlarni ham ma'qullab ovoz berishga chaqiradi.